1250 dollar bilseyiz. Hani. Uzağı 1300 bilseyiz. Variantke çıkadı maşine. 1300 bilseyiz. Variantke alıp gitti orası da bir mülül. Nakitke bu ise. Kaçaki bir varlığa 35'ten benim ötü bir yani. 35'ten buranın arası ötü bir arası. Akümülatör, anası motor yakışı mı? Motor klingi. Motor klingi mi? Madiz ha? 33'ye verilmedi ortalar. Kaça bu ise bir varladı? Ben gel kilişke songe. 38'de bir adak ya. Okur takılgen coyum. 35'ye nakit sanası mı? 35'de. Kilişi bola sözü. Çırakçı maşino bozordan 2006 yılda işler çıkarılgen. Hani tozalardan koldan ki yiyen. Azroq qussa. Azroq qussangiz 5000 ga olib ketaverasiz. Telefon nomeringizni aytib 2009 yilda ishlab chiqarilgan Chiroqchi mashina bozoridan metallika rangdagi Nexia'ga ko'ramiz. Assalomu alaykum barcha-barchaga kanalim kuzatuvchilari. Ayni damda siz Saroy TV kanalini kuzatyapsiz. Va men sizlar bilan har doimgidek Quvonchbek Xolmurodov. O'rtoqlar Chiroqchi mashina bozoridan videolarimiz davom etadi. Birin-ketin qism-qism chiqib boradi. Siz kanaldan uzoqlashmang. Bittadan like bosib qo'yishlaringizni so'rayman. Kommentariyaga hammalaringiz chiroyli fikr yozyapsizlar. Hammalaringizga rahmat. Like'lar bilan ham qo'llab-quvvatlaysizlar. O'rtoqlar, bir narsani so'ragan bo'lardim sizlardan. Bizda 72% inson obuna bo'lmasdan turib tomosha qilyapti statistikamizga qaragan holda gapiryapman. Hammalaringizdan so'ragan bo'lardim, ekranning o'ng tomonida qizil pastchasida tugmasi bor. Pastda turibdi. Shunoqini bosish bilan bizga obuna bo'lgan bo'lasiz va biz chiqqaroq boradigan videolarni maza qilib ko'rishda davom etasiz. Demak, kanaldan uzoqlashmang. Ajoyib narxlar bo'ldi degan umiddaman. Demak, videoga ketdik. 1999 yılda ishlab chiqarilgan mana ko'k rangdagi deymizmi, siyoh deymizmi, rangdagi Nexia'ni ko'raylikchi. Qani? Chiroqchi mashina bozoridan tomosha qilyapsizlar. Kommentariyaga bemalol fikr yozib qo'yishlaringiz mumkin. Sonustrom milyor motor 3 poklini metan ustanovka qilingan, gidrolikasi bor, metan gazlari bor albatta. Mana akkumulyatorlar yangi turibdi, yashilchasi yonib turibdi. O'rtoqlar. Qani ko'raylikchi. Farlari yaxshi. Tumankasi yo'q, bitta tumanka qilish kerak, kerakli narsa. Nashalarda o'rtoqlar shpakilovkasi bor. Shpakilovkasi yetib kelgan yili yorilyapti asta-sekin. Mana balon holatiga keladigan bo'lsak, o'rtacha turibdi. Chiroyli qilib kalpaklar taqib qo'yilgan. Bozorda ozroq tiqilinch bo'lyapti shu sababdan yaxshiroq ko'rsata olmayman. Hammalaringizdan uzr so'rayman. Keyingi videolarimiz ham yaxshi ketadi. Mana 100 talik metan. 100 talik metani bor. Mashinani nam qilib qo'ymaslik kerak. Chiriydi. Kulish bor. Dam kırat kılış gerek, zapas ke balonu bor. Hani. Hani maşini. Kraske çaka çuka şıkılıp işilere kırılaları pol ne? Şıpakılıp ki bugün. Turizyon durmayın. Böyle pravik. Tarpedanı kurşlarız mı koyuyom olmaz. Şıkılıp iplenmense buladı. Arzonlardan kurşutluyken abunaşlarımız için kurşutlayma ortalar. Kimnidir puli ko'p, kimnidir puli kam. Shu sababdan ham hammani ko'nglini topib, bemalol qism-qism qilib, har kun videolarimiz ikki mahal chiqadi, kechga va ertalab videomiz chiqib boradi. Polik rezina qilingan, tayyor turibdi mana. Skrapat o'mliklari bor. Qancha aytilyapti narxi aka buni? 38 kam bor. Variantichi? 10 oyga 45 milyon boshdan 15 milyon bersa bo'ladi, ha? 1200 bersa, 1250 dollar bersangiz, mana. Uzoq 1300 bersangiz, variantga chiqadi mashina. 1300 bersangiz, variantga olib ketaverasiz bemalol. Naqdga bo'lsa qanchaga berib yuboriladi aka? 35'ten benim ötü bir yalnız. 35'ten buranın arası ötü bir yalnız. Aracı akkumulator, anası motor yakışı mı? Motor klingi. Motor klingi ne? 3 ay buldu. Hadavaylar yakışı mı? Hadavay üzgü yarışı. Şıkılı buladı ha, ortaça. Yomanmaz. Alakıya çıkıp oluşlarız mümkün. Kanaldan uzaklaşmayın. Yani bir yarım minge variantke manşınakı Nexia'la cüdeyim kub uçuru yaptı.
bir yarım ming ishqi 1300 dollar bersangiz variantga chiqadi. Manzil qayerda mashinasi buni aka? Manzil Chiroqchi kommuna. Chiroqchi kommuna. Mashallah Chiroqchi kommuna mashinasi 5-6 ta uchradi. Chiroqchi kommuna mashinasi. Telefon nomeringizni aytingchi. 97-lik 229-32. Mana shu nomerlarga bog'lanib olishlaringiz mumkin. Kanaldan uzoqlashmang. Keyingi mashinaga o'tamiz bo'lmasa. 1998-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1larda davom etamiz. Mana oq rangdagi Nexia 1. Xo'p, ko'raylikchi motor holati qanday turibdi degan. Ana, soni strambilor, motor juda ham yaxshi motor. 10 yilgi propan, propan gazlari bor. Xo'p, mashina gidrolikasi bor. Mana sizlarga aytib o'tsam, propan yonilg'i. Metan bo'lganda zo'r bo'ladi. O'rtacha turibdi akkumulyatorimiz. Balon holati, fara holatlari yaxshi turibdi, yomon emas. Tumankasi yo'q, bitta tumanka qilsa ancha xizmatingizni qiladi tumanka. Balon holatlari yangi pachka balon qilingan. Mexki balon 14-lik. Mana mashina. Qani, birdan probekni ko'rib ketaylikchi, keyin bagajni ko'ramiz. 275 ming bo'ldi probek. Mana salonni ko'rishlaringiz mumkin. O'rtacha turibdi, yomon emas ishqilar. Polik qilinmagan. Rezina polik qilingan, rezina tashab qo'yilgan, tayyor turibdi. U mashallada shpaklovkari bor ekanda, yorilibdi ekan mana. Mana shu eshikda bu yorilibdi ekan. Qancha aytasiz aka narxini? 30 million bo'lsa beraman. 30 million oxirgi taqalgan joyi, ha? Telefon qilishaversin, ha, bemalol. 30 ga ozroq 30 dan tushsa-chi narxi? 27 atrofida bo'lmaydimi narxga surroshni? Sotamiz-a? Mana balon. Zapaski balonni bitta diskga tiqish kerak ekan bo'ladi. 65 talik propan. Taglarida chirigan joylari yo'q. Mana mashina. Oho, damkrat kuluch. İkitadan damkrat o. Zapaski balon yana ham bor. Diskasi ham bor aka, zapaski balonda. Propanda faqat. 27 bo'lsa sotib yuboriladi. Do'stlar, 27 millionga mana Nexia 1 olishlaringiz mumkin. Oluvchi do'stlarimiz bo'lsa, hozir nomer aytaman, bog'lanib olishlaringiz mumkin. Aka, oxiri 27 ha, taqilgani. 28 oxiri taqilgani. Oxiri 28 ga berib yuborasiz. Telefon nomeringizni aytingchi. 97-lik. 97-lik 390 390 0198. Mana shu nomerlarga bog'lanib, o'zingizlar olishlaringiz mumkin. Motor yo'q yemaydimi? Yo'q, motor qilmaydi. Korobka, keyin xadavoylari yaxshimi? Hammasi normal turibdi joyida. Propanda yonilg'i. Aloqaga chiqib olishlaringiz mumkin. Manzil qayerda mashinasi? Qo'shrobot. Qo'shrobot mashinasi, ha? Samarqand. Samarqand Qo'shrobot mashinasi. Aloqaga chiqib bemalol savdosini qilib olishlaringiz mumkin. Kanaldan uzoqlashmang. Keyingi mashinamizga o'tamiz. Demak, qani ko'raylikchi. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Chiroqchi mashina bozoridan metallik rangdagi Nexia ko'ramiz. O'rtalar, bir donadan like bosib qo'ying shu joyda. Mehnatni qadrlamoqchi bo'lsangiz mobodo 2009 tonus 1.6 motor. 3-chi paketini metan ustanovka qilingan. Xo'p, gidrolikasi bor, akkumulyator yashilchasi yonib turibdi ana mana ko'rishlaringiz mumkin. Yaqinlashtirib ko'rsataman, pauza qilib ana ko'rishlaringiz mumkin. Ecomizer bor. Mana mashin yorilgan deyman, ozroq. Mana shunday yorilgan ekan ozroqgina. Mana ko'rishlaringiz mumkin. O'z Nexia 2 larni ko'pida yoriladi mana shunda. Shu tomondan yoriladi. 2009 aytib o'tdim, faralari yaxshi turibdi. Tumankasi bor, lupalik qimmatidan. Xo'p, balon holatiga keladigan bo'lsak, o'rtacha turibdi baloni 185 ga 70, 14-lik razmer. Chiroyli qilib kalpaklar taqib qo'yilgan, o'zini Zavodskoy Nexia 2 kalpaklaridan. O, ochilmasganda. Xo'p, qani probekni ko'ramiz. Probek nechi bo'ldi ekan? 312 ming bo'ldi probek. Torpedani ko'rishlaringiz mumkin, yaxshi turibdi.
Mana chuqurlar topib qo'yilgan chiroyli qilib. Polikirurg yo'q, rezina tashab qo'yilgan. Sklopadomlari ham chiroyli turibdi. Aka bitta bosingda bagajni ko'rsatib o'raylik obunachilar uchun. Davay, davay. Bo'ldi. Metan gazlari bor. Mana metani. Tagar chirigan joylari yo'q-a, aka? Chirigan joylari yo'q. Qancha aytasiz endi narxini? 5.5 kami bor. Kraska holatini bir aytingchi, qayerlariga petno bor? Orqa eshikda bor. Orqa eshikda petnosi bor, a? Qolgan joyichi? Qolgan joyida. Qolgan joyi toza turibdi. Toza. Qancha aytasiz narxini? Oxiri to'xtagan joy bozor so'radim ekan bu kim? 5 so'rayapti bozor. 5000 dollar so'rayapti. 5000 ga biror narsa qo'shib olib ketaversinmi? Ozroq qo'ssa, ozroq qo'ssangiz 5000 ga olib ketaverasiz. Telefon nomeringizni aytingchi. 90 lik 280 280 69 69 62 62. Mana shu nomerlarga bog'lanib, Nexus 2 ni savdosini qilib olishingiz mumkin. Varianti bormi aka? Yo'q, varianti yo'q. Faqat naqdga so'rashing. Manzil qayerda mashinasi? Samarqand juma. Samarqand juma. Men yo'ldan o'tib ketishda. Mana Jomboydan o'tgandan keyin, Jomdan o'tgandan keyinmi? Ha, bo'ldi, tushunarli. Aloqaga chiqib, o'rtoqlar, bemalol olishingiz mumkin. Kanaldan uzoqlashmang, videolarimiz davom etadi. Bir donadan like bosib qo'ying. Obuna bo'lmagan sonlarimiz bo'lsa, shunoqini ekranni o'ng tomonida qizil pastasi tugmasi bor. Bir dona budan hammalaringiz bosib qo'shlaringiz so'rayman. Videolarimiz birin-ketin qism-qism har kun chiqib borishda davom etadi. Demak, keyingi mashinalarda davom etamiz. Aziz do'stlar, mana 2002-yilda ishlab chiqarilgan chiroqchi mashina bozoridan mana Nexus 1 ko'ramiz. Arzonlaridan qo'ldan kelgancha sizlar uchun taqdim etib, egalaridan so'rab, bir balo qilib ruxsat olib ko'rsatyapmiz. Sizlar mehnati qadrlagan holda bittadan like bosib qo'yishlaringizni so'rayman. Motor holatiga keladigan bo'lsak, son ustiram bilor motor. Ekonom ishda motor ish qilib, yomon motor emas, juda ham yaxshi motor. No tomoni bor. 2-3 yilda motorga keladi bu mashina. Donuslarni bir motor qilsangiz 5 yilda 5 yil maza qilib bemalol minasiz. 3-chi makalini metani bor. Prostoy mashina. Akkumulyator yashilchasi yonib turibdi. 2002 yili. Faralari yaxshi turibdi. Tumankasi yo'q, bitta tumanka qilsa juda yaxshi bo'lardi. O'zingiz olib, maza qilib asta-sekin qilib olaverasiz mashinani. Olmoqchi bo'lgan do'stlar uchun aytayapman. Ba'zi bir boyvachalar yozib qoladi, bu mashina kim oladi, falon qiladi. Mayli. Oladigan insonlar bor. Siz olmasangiz, kommentariyaga unaqa deb yozmang. Ravon kalpaklar taqib bo'lgan 13 razmerdagi balon. Balon hozirgina charchabdi ekan. Mana metani bor, 80 talik metan. Nexus 3 ga qo'yiladi. 100 talikmi bu? 100 talik metan, ha, bo'ldi. Bo'ldi, tushunarli. Nexus 3 ga qo'yiladigan metanlardan. Zapaskasi bor, kuluchi bor. Bitta damkrat qilsangiz, ketaverasiz maza qilib. Chirgan joylari yo'qmi aka? Yo'q, yo'q. Chirgan joylari yo'q mana mashina. O, mana mana shu yerda bor ekan hozir. Petno metallari bor, ha? Chaqa-chuqa petno metallari bor. Qancha aytyapsiz narxini? 40 kami bor. Bozor so'radimikan u bo'lsa 33 ga yozman, yo'q. 33 ga olmadi, bermadiz-a? 33 ga berilmadi o'rtoqlar. Qancha bo'lsa berib yuboriladi? Dangal kelishgan insonga. 38 deb yozadi aka. Oxir taqilgan joyimi? 35 ga naqd sanasimmi? 35 ga. Kelishib olasiz o'zingiz, bo'lmasam telefon nomeringizni aytingchi. 3-5-33-lik 3-5 19-80 19-80 mana shu nomerlarga bog'lanib olishlaringiz mumkin. Manzil qayerda mashinasi bu? Kitobni mashinasi. Aloqaga chiqib bemalol savdosini qilib olishlaringiz mumkin. Kitobliklar bo'lsa mana o'tib ko'rishlaringiz mumkin. Aloqaga chiqib albatta. Telefon nomeringizni aytingiz aka? Mana